Poytaxtimizning Yangi hayot tumanidagi Al-Farg'oniy mahallasiga video kuzatuv kameralari o'rnatildi. Xalq deputatlari Toshkent shahar deputati tashabbusi bilan o'rnatilgan bu kameralar mahalla aholisi xavfsizligini ta'minlashga xizmat qilmoqda. Poytaxt deputatlarining, xalq deputatlari, Toshkent shahar kengashi deputatlarining saylangan okruglaridagi dolzarb muammolarni hal etish bo'yicha takliflari to'g'risidagi qarori asosida Toshkent shahar hokimligi tomonidan ularga 2 milliard so'm miqdorida mablag' ajratildi. Mazkur mablag' deputatlarning o'z saylangan okruglaridagi muammo va kamchiliklarni bartaraf etish imkonini bermoqda. Mahalla fuqarolar yig'ini raisi, jamoatchilik kengashlari, xalq bilan maslahatlashgan holda okrugimdagi 10 ta mahallani video kuzatuv nazoratini o'rnatishga qaror qildik. Va birinchi bosqichda Yangi hayot tumanining Al-Farg'oniy mahallasida video kuzatuv kameralari o'rnatildi. Tuman ichki ishlar boshqarmasiga asosiy uskunalarni o'rnatdik. Bu degani 24 soat davomida butun mahallada bo'ladigan har bir voqeadan xabardor bo'lishadi ichki ishlar xodimlari va bu xabarlar bir oy davomida bularning xotirasi saqlanadi. Kameralarni o'rnatish chog'ida optik tolali sim kabellardan foydalandik. Bugungi kunda tumandagi Al-Farg'oniy mahallasida 6,5 ming nafardan ortiq aholi istiqomat qiladi. Ularning xavfsizligini ta'minlash maqsadida mahallaga 84 ta video kuzatuv kamerasi o'rnatildi. Katta ko'chalarimizda 360 gradusga aylanib hamma yoqni ko'rsatib turadigan, har bir 50-60 metr masofaga ko'chalar bo'yicha, ya'ni video kameralar qo'yildi. Birinchi o'rinda jinoyatchilikni oldini olinadi. Mahallamizga kim kelyapti, kim ketyapti, qaysi uydan chiqdi, hammasini video kuzatuv kameralarda ko'rib turiladi. Hammasi emas, ayrim bir insonlar borki ko'chalarga hali chiqindilarni yaqa-yaqa salafanlarda tashab ketadi. Kun isishi boshladi. Endi bu salafanlarga tashab ketilgan ya'ni chiqindilar ertaga siz bilan bizga, farzandlarimizga, hammasiga har xil yuqumli kasalliklarni olib kelishi mumkin. Lekin shu ekologik muhitni tozalash maqsadida bu o'rnatilayotgan kameralar ham ancha o'zini samarasini ko'rsatadi. Bundan tashqari tumandagi Chorbog' mahallasining asosiy ko'chalariga ham 4 ta kamera o'rnatildi. Bu Sputnik eskimasi bo'ldi. Yog'och uy hammasida. Bizada o'tganda ko'p jinoyat bo'ldi. Kamera naблюдение bizada necha yilda bo'lmaydi. Hozir mana ikki katta yo'llar bizada mahallada u kamerada qo'ydi. Online ro'vdada olib ketdi, berdi. Hozir ro'vda nazorat oladi. Ikkinchi etapi dedi. Mana shu ichkarida kamerada qo'yaman. Xudo xohlasa hammasida video ko'rsatuv bo'ladi bizada. Ko'chada bizada mana perekrostka bor. Bu perekrostkada necha marta avariyas bor, necha odam urdi. Mana shu hammasida. Hozir hammasida Xudo xohlasa militsiya xodimi nazorat oladi. Tez-tez bu yurmaydi o'sha yerda haydovchilar. O'rnatilgan kameralarning barchasi markazlashgan holda Yangi hayot tumani ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasiga ulandi. Deputatning so'zlariga ko'ra, ikkinchi bosqichda Yangi hayot tumani 27-chi Do'stlik saylov okrugidagi 9 ta mahallaga ana shunday video kuzatuv kameralarini o'rnatish rejalashtirilgan. Gulnora Qoraboyeva, Rahmatilla Qudratov, Yoshlar.